qadimki shonliq, jazbidor, sehri go'zallikka to'lgan, mo'l milliy madaniyat san'at boyligiga to'yingan eli diyoridagi Xushnavo Uyg'ur xalqi to'xtovsiz izlanish, ijodiy ilgirlash davomida Uyg'ur 12 muqomining eli variantini shakllantirgan. Uning yiltizi bu zamin tarixida bir mezgil yashab o'tgan ulug'larga, eli shivisini o'zlashgan janubiy, sharqiy rayonlardan kelgan qadimiy ham yerlik kuylarga tutishidir. Kuy qurilmasining san'atlik tizilishi, sadosining yiqimliq, mardona, lirik chiqadigan yerlik xosligi, shundaqli uning bir qism kuylarini ana muqam tabiiy qo'yniga olgan. Asosiy melodiya o'rtaqligi va nozik farq ham amaliy ishlatilishlarga ega yuqori san'at kuchi orqali ana muqamning bir butunligiga singib ketgan. Eli varianti Uyg'ur 12 muqomining birdan-bir nusxalangan, Uyg'ur xalqining madaniyat san'at hayotining adabiyat san'at tili bilan yo'ritilgan ruhiyat qasri ma'naviyat bo'stonidir. Shundaqla san'atlik obrazining davr xosiyatida saltanatlik namoyon bo'lishidir. Uning nopozliq o'rnini Uyg'ur xalqi va uning ichidan chiqqan dangdorlar barpo qilgan. İlgiri o'tgan Abu Nasr Farabi, Yusuf Hojib, Yusuf Sakkoki, Saidiya xandonligining sultoni Abdurishxonlar va keyingilarning izbisib ijodiy varislik qilishi orqali Uyg'ur naqshi musiqiy san'atining xos o'zgarchiligi davomchanligi ega bo'lgan. Muhammad Molla, Karushan Aqinim, Turdaxun Ak qatorliqlar uning ravoji uchun o'chmas to'p qo'shgan. Jumladan Uyg'ur 12 muqomi ili variantining buguni uchun yurak qenini sarf qilgan Molla Abdulla, Hasan Tambur, Jami aka, Ro'zi Tambur, Abduvali Jarullayev, Ablaxon Kipak, Zikri Alfatta, Husanjon Jami, Musajon Ro'zi, Abdukim Abdulla, G'iyosiddin Barat va boshqalarning to'hfasini mu alohida tilga ilish bilan faxrlanamiz. Bu bizning 12 muqomning eli varianti. 12 muqom qo'lga egishib taraqqiyotimizni, madaniyatimizni dunyoga tanitdi. Muqomning eli varianti xalqimizning madaniyat qal'asi, ma'naviyat bo'stonidir. Uyg'ur madaniyat san'ati texmi gullab yashasin, xalqaroga, dunyoga yuzlansin. Memleketlik siyasi kengashining sobiq ma'mur raisi Abdulat Abdurishning yaqindan ko'ngil bo'lishi, madaniyat nazorati, Eli Qozoq avtonom oblastining qo'llashi, G'o'lji nahiyalik partkom shujisi Jang Jishin, xalq hukumatining hokimi Abduqayyim Turdaxun va munosabatlik o'rinlarning to'liq kafolatiga ega qilishi bilan Uyg'ur 12 muqomi il varianti ilgirki ratlanish asosida tunji navbatlik nashrga tayyorlandi. Bu japoliq ahamiyatli xizmatda alohida kuch chiqargan o'rin shaxsiylarga, qarindosh nahiya, shahar ham G'o'lji nahiya rahbarlariga alohida rahmat aytamiz. Uyg'ur 12 muqomi ili variantining nashr qilinishi eli xalqining emas, balki butkul Shinjong xalqining hayotidagi yana bir zo'r ish. Uning hayoti kuchi, navbatga ilmiy taraqqiyot qarishi va zamonaviy madaniyatning yetakchi qilish strategiyasi amaliyotida yangi yuzlanish bilan Uyg'ur naqshi musiqiy san'atining bahorini yanamo javlon qilg'isi.
Kanda toplar insan riyazettin rahmalıkni Qinini el için eylep kılıp bu can vay can pidalıkni Fakir miskin yetimlerge hemişerek bir şefkat kıl Kinepsin rahitini dep lekin kılma vay bir vafalıkni Tefekkür bunun bilen hayatın kelgüsün oyla Yaratkınçı kahramanlıkını gadadin Vay gadadin Evliyalıkni Vay köngül çeksizdiniz erir Ey Vay zminni tenşigey ahir Ümitsiz deryası da üzme körüp cay vay kabrgalıkni Nigarın izligen kakkuk tepiş kayısı bir gül zarda Kızı kerdem bağlığın elge muhabbet aşinalıkni Aya derdim bir Vay derde